Assalomu alaykum, Pro One YouTube kanali kuzatuvchilari. Bugun sizlarga TP-Link brendini video kameralari to'plamini yig'ib qo'yganmiz. Atigi 2 420 ming so'm evaziga ushbu kamera komplektini bemalol sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi bu komplektimiz ichiga nimalar kiradi deydigan bo'lsangiz, 8 kanalli video registrator, 500 gigabaytli xotira. Endi xotirani o'zingizga ehtiyojingizga qarab turib, bu eng minimal hisobda hisoblangan. 1 terabaytli yoki 2 terabaytli yana ham ko'proq hajmga ega bo'lgan xotira manbaini qo'shimcha qilib sotib olsangiz bo'ladi. Endi pulida o'zgarish bo'ladi. Endi eng minimal holatda narxi arzon chiqishi uchun eng oddiy variantlarini yig'ib sizlarga ko'rsatyapmiz. Shunga ham ahamiyat berib qo'yasizlar. 8 kanalli PoE switchimiz, ya'ni блок питания bo'ladi. Kameralarda tok va signalni yetkazib beruvchi qurilma. Endi kameralarimizga keladigan bo'lsak, kameramiz 2 megapikselda bo'ladi, barcha 6 tasi. Xo'p, ovoz yozish imkoniyatiga ega, odam va transportni bemalol farqlay oladi, harakat detektori bilan jihozlangan bo'ladi va suvdan va changdan himoyalangan bo'ladi ushbu kameramiz. Endi bularni barchasini uyingizga o'rnatsangiz bo'ladi yoki ishxonangiz bo'lishi mumkin yoki do'koningiz yoki ko'pchilik fermasiga o'rnatyapti hozirgi kunda. Shunaqa joylarga juda ham zo'r yechim bo'ladi. Narxi arzon va sifatli, 1 yil kafolat bo'ladi kameramiz, video registratorimizga. Va qo'shimchasiga agar uyingizda yoki ishxonangizda Wi-Fi bo'ladigan bo'lsa, telefon orqali bemalol nazorat qilib tursangiz ham bo'ladi. Bu muammo emas. Endi kimga ushbu kameralar qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda raqamlarni qoldiraman. Bemalol murojaat qilib, buyurtma qilishingiz mumkin yoki komplektatsiyasida misol o'zgartirish kiritishingiz mumkin bo'ladi. Kimgadir 5 ta, kimgadir 6 ta kerak bo'lishi mumkin, kimgadir ikkitalik komplekt kerak bo'lishi mumkin. Buni bemalol aytishingiz mumkin. Shunga qarab, sizni o'zingiz ehtiyojingizga qarab turib kameralarni yig'ib berishimiz ham mumkin bo'ladi. Va mana bu apparatimiz 8 tagacha kamerani поддержка qiladi. Bu 6 tadan tashqari yana 2 ta kamerani bemalol qo'shsangiz bo'ladi ushbu video registratorga. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz mavjud. Videoga layk bosish esdan chiqmasin, kanalimizga obuna bo'ling, kommentariyada o'zingizni fikringizni qoldirish esdan chiqmasin. Pastda raqamlarni qoldirdik. O'sha aytganimizdek 2 420 ming so'mga ushbu kamera komplekti bemalol xarid qilishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.